Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun sizlar bilan Android qurilmalari yoki kompyuterlar o'rtasida ma'lumot almashuvchi dastur bilan tanishtirib o'tamiz. Buning uchun bizga Android tizimini qo'llab-quvvatlovchi telefon yoki iOS tizimiga ega bo'lgan iPhone telefonlari kerak bo'ladi. Dastlab telefonimiz Play Marketiga kirib, qidiruv oynasiga dastur nomini kirgizamiz. FTP server. Va mana ko'rib turganingizdek dastur ilovalari paydo bo'ldi. Undan ixtiyoriy birortasini ko'chirib olamiz. Mana men bu dasturni avvaldan telefonimga yuklab olganman va dasturni ochamiz va mana ko'rib turganingizdek dastur interfeysi. Va buni aktivlantirishdan oldin ikki qurilma o'rtasiga ya'ni ko'prik qo'yishim kerak. Ya'ni bu ko'prik telefonimizda .dastur hisoblanadi. Ya'ni rejim modem. Uning uchun birinchi internetni o'chiraman. .dasturni yoqaman. U xoh telefon bo'ladimi, xoh kompyuter bo'ladimi, o'rtasiga ko'prik qo'yilishi shart. Va .dastur yoqildi. Ana endi FTP serverga qaytaman. Ana endi mana bu qizil belgicha ustiga bir marta chertaman. Va mana ko'rib turganingizdek menga FTP server IP adres berdi, ya'ni port raqam va IP adres. Mana shu port raqam va IP adresni qaysi qurilmaga bog'lamoqchi bo'lsam, u xoh telefon bo'ladimi, xoh kompyuter bo'ladimi, o'sha qismga kirgizaman, ya'ni qidiruv tizimiga. Telefonlarda qayerga kirgizish mumkin? Bu telefonlarni brauzeriga yoki bo'lmasam Play Marketda yuklab olingan US brauzermi yoki Google Chrome'ga o'sha qismga bemalol kiritsangiz telefoningiz fayllarini, kataloglarini ko'rishingiz mumkin. Kompyuterda esa kompyuter ishchi maydonidagi etat kompyuter qismiga kirgiziladi. Buning uchun dastlab mana telefon bilan kompyuter o'rtasidagi muloqotni hosil qildim va etat kompyuterga kiraman va adres qatoriga FTP serverini berilgan IP adresini kirgizaman va enter tugmachasini bosaman. Mana ko'rib turganingizdek IP adres, FTP bergan IP adres va port raqam va kataloglarini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda men telefondan kompyuterga ma'lumotni o'tkazishim mumkin. Mana hozir birortasini o'tkazib ko'ramiz. Mana o'tkazildi yoki bo'lmasam kompyuterdan telefonga mana fayl o'tkazildi. Bu dastur sherik dasturiga qaraganda ancha tez va samarali hisoblanadi va bu dasturning yana qo'shimcha funksiyalarini ham ko'rishimiz mumkin. Dasturga qaytadigan bo'lsak, dastur va interfeysida ключ qismiga e'tibor beramiz. Bu qismda eng asosiy funksiyalardan biri домашний direktoriya qismi hisoblanadi. Bu yerda men the same qismini tanlab qo'yadigan bo'lsam, foydalanuvchi ya'ni mendan ma'lumot oluvchi odam faqat the same fayllarimni ko'rishi mumkin. Ya'ni kompyuterda faqat the same fayl ochiladi. Agar karta pamyat tanlasam, karta pamyat, ya'ni fleshka qismi ochiladi. Yana parollash siyosatiga keladigan bo'lsam, bu yerda siz pользовательga parol qo'ysangiz va IP adres terilib enter qismi bosilganda parol siz qo'ygan parol terilmasa kompyuter bilan telefon o'rtasidagi muloqot ochilmaydi, ya'ni paydo bo'lmaydi. Endi bu dasturni hozirgi kunda eng asosiy raqobatchilaridan biri bu sherik dastur hisoblanadi, lekin bu dastur sherikdan ustun tomonlari ham juda ham mavjud. 3 ta eng katta sababi bor sherikdan. Hozir shu 3 ta sababni sizlarga sanab o'tmoqchiman. Birinchi ustun tomoni sherikda biz bilamizki, masalan, 100 tadan ortiq faylni boshqa qurilmaga jo'nata olmaysiz. Menda masalan 300 ta ma'lumot bo'lsa, 300 ta ma'lumotni bir vaqtning o'zida hammasini belgilab jo'nata olmayman, отказ beradi. Ya'ni 100 tadan ortiq jo'nata olmaydi. Eski versiyalarida, yangi versiyalarida balkim bu funksiya yo'qolgandir. Bu FTP serverida bunday holat mavjud emas. Xohlagancha ixtiyoriy fayl o'tkazishingiz mumkin. Ikkinchi sabab, sherikda telefon va kompyuter bog'lanishlari juda qiyin.
Agar bog'lab ko'rgan bo'lsangiz, qanday holat yuzaga kelishi mumkin? Masalan, versiya eng katta sabab. Telefon versiyasi bilan kompyuter versiya bir-biriga, masalan, sheritda 3 versiya telefonda turib yoki kompyuterda 4.2 versiya turib bir-biriga bog'lanmaslik natijalari juda ham ko'p kuzatiladi. Uchinchi eng katta sabab sheritda bir vaqtda o'zida faqat bitta foydalanuvchi ulanishi mumkin, ya'ni fayllar almashinuvi yuzaga kelishi mumkin. FTP serverida bunday holat mavjud emas. Bir vaqtning o'zida 5-6 ta foydalanuvchi bemalol foydalanish huquqiga egadir. 5-6 ta, ya'ni 5-6 ta foydalanuvchiga bir vaqt o'zida fayllaringizni jo'natishingiz mumkin. Bu eng katta 3 ta sabablar edi. Mana bu versiyaga bog'liq sabablar, FTPda bunday sabablar, muammolar sizda bo'lmaydi. Ko'chirib olib bemalol ishlatishlaringizni tavsiya qilamiz. Boya yana aytib o'tilganidek, bu FTP serverida biz nafaqat Android tizimida, balki iOS tizimidagi Apple telefonlarida ham bemalol foydalanishimiz mumkin. Uning uchun Apple telefondan App Store bo'limiga kirib, qidiruv oynasiga FTP Manager deb murojaat qilasiz. Va mana men ko'rib turganingizdek oldin telefonimga yuklaganman. Mana bemalol ochib ko'rsatishim mumkin. Mana dastur interfeysi. Boya qanday amal bajargan bo'lsak, iOS tizimida ham xuddi shunday amalga oshiriladi. Juda ham tez va samarali hisoblanadi. Mana shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz, do'stlar. Qo'shimcha savol va murojaatlaringizni Telegram kanal yoki kommentariyalarimizda kutib qolamiz. Omon bo'linglar.